Bu bog'cha, bu hozircha. O'zingiz ham yorib hozir. Eslaringda bo'lsa, yaqinda tezaytish haqida bitta kontent olgandik. O'sha ko'pchilikka ma'qul keldi shekilli. Yana shu narsani boshqatdan olinglar deb aytishdi. Bugun biz video ishlashimiz kerak, xudo xolasa. Kommentariylar, fikrlar yozib qoldiringlar. O'rtoqlar, video zo'r chiqadi. Odamlarga nima deyman, o'zim bir narsa deyaversinlar. Bag'adish. Bugungi tezaytirishni Musaxon ayttiradilar. G'alati g'izilati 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 g'alati g'izilati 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 g'alati g'izilati g'izilati g'izilati. G'alati g'izilati g'izilati g'alati g'izilati g'izilati g'alati g'izilati g'izilati. Yaxshi. Tezaytish bo'yicha jahon chempioni kim? Men bo'laman. G'alati g'izilati g'izilati. G'ani g'ildiraydi g'izillati g'izillati g'ani g'ildiraydi g'izillati. Yashang. Olyapsizmi? Boshladik. G'alati g'izilati g'izilati g'izilati. G'ani g'ildirati g'izillati. Yaxshi. Bu bog'cha, bu hozircha aka. O'zingiz ham yorib yubordingiz hozir. Boshqa, bu boshqa, bu boshqa, boshqa, bu boshqa, bu boshqa. Qattiqroq ayting. Bu bog'cha, bu boshqa, bu bog'cha boshqa. Bu boshqa, bu boshqa, bu boshqa, bu boshqa. Tushunolmadim, tushuntirolmadim. G'idish. Bu boshqa, bu bog'cha, bu boshqa, bu bog'cha. Mana qarab turing. Bu bog'cha, bu boshqa, bu bog'cha, bu boshqa. Buncha tez aytasiz. Bu boshqa, bu bog'cha, bu boshqa. G'ali bog'cha, bu boshqa, g'ali bog'cha, bu boshqa, g'ali bog'cha, bu boshqa. G'ali g'ildirati g'izilati g'izilati. Aytingchi. G'ani g'ildiraydi g'izillati g'ani g'ildiraydi g'izillati necha marta aytish kerak? O'ta o'yin o'ynaysizmi? Boshqa bog'cha. Ha, bilasizmi? Bu bog'cha boshqa boshqa. G'ani g'izillati. 2 3 g'idish. Bu bog'cha, bu boshqa, bu bog'cha boshqa. Ketdi. Gapiring. Bu boshqa boshqa. Bu bog'cha, bu boshqa, bu bog'cha, bu boshqa, bu bog'cha, bu boshqa. Aytib ko'ringchi. Bu bog'cha boshqa. G'izilati g'izilati, g'ali g'ildirati g'izilati. Aytib ko'ringchi. G'ani g'ildirati g'izilati g'izilati g'ani g'ildirati g'izilati g'izilati. O'rtoqlar, bugun kontentimiz tugadi. Agar Musaxon tezaytishi kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yamiz. Rahmat hammaga. O'rtoqlar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. G'idish.